Ha. Ha. 2025 ga qanaqa va'dalarni beruvding? Cho'paymi tovarcha bilan? Maynangni ikki bo'lak qilaymi yo'q? 2025 ga o'tiramiz. Zo'r bo'ladi. 2026 boshqacha bo'ladi, ko'payishamiz deyoding-ku. Nima bo'ldi? Birondan kelmading san jo'ralarni, birondan yig'ilmading-ku. Ha? Ana haylo. Bahrom, Uchqun, Misha ko'par yotibdi ular. Kim deysanmi? U shipirchilar. Ha, ustolar, shipirchi ustolar. Hammasi yig'ilgan ustalarni. Sanlar bir joni jigar bo'lib 1-sinfdan 9-sinf 3-kursga ham birga o'qib, birontang lekin yig'ilmading 2026 ga. Aqalli bitta telefon qilmading, ey, o'yla odam bo'lmaysan sanlar. Bir o'tirgan shu maynang cho'paman sanlar birontang. Ey, o'yla odam sadqa keti. Yo'qaman ana shu uchoqqa yo'qaman sanlar. Ha, yo'qaman, bittama bitta o'lkali yo'qaman. Narsang bilan yo'qaman, bilasanmi? Yalang'och yo'qmayman, narsang bilan.